Наша столица должна носить и имя нашего президента и называться Нур-Султан. Yesil daryosi yoqasida poytaxt ramziga aylangan ko'plab go'zal binolar bor. Bu yerda yana qimmatbaho kottejlar va qarorgohlar ham qurilgan. Sun'iy orolda va uning tevaragida Nazarboyevlar qurdirgan uy va saroylar qo'riqlanadi. ...2004-yılda Oq O'rda kuruluşu yakunlanganidan so'ng Yesil kanalida sun'iy orol vujudga keldi. U rasman yashil orol deb ataladi. Orol Oq O'rda va Nazarboyev ofisini maxsus yo'l birlashtiradi. Bilgichlar hudud qurilish boshlanganidan beri qattiq qo'riqlanishini aytadilar. Vaziyat hozir ham o'zgarmagan. Guvohlarning aytuvicha bu mang'ay avvaldan qattiq kuzatiladi. Hozirda solay mini bizni ko'rib birdan politsiya ko'ligi kelib jatir. Salomatsizmi? Jurnalistim. Rozhenie barmi sizga? Cho, mana dal mana yerda tiyim yo'q qo'y. Qaral so'ra. Kamera o'chirtiramiz. Politsiya xodimlari ozodlik muxbirlarining hujjatlarini tekshirishadi. Ular Telman turar joy massivi yaqinidagi orol qo'riqlanadigan hudud ekanini aytadilar. Qonunga ko'ra, Nazarboyevning uyini qo'riqlash davlat qo'riqlash xizmatiga yuklatilgan. Hukumat fuqarolar uchun davlat korporatsiyasi ma'lumotiga ko'ra, mazkur hududdagi dabdabali saroylarning aksari sobiq prezident oilasiga tegishli. 5 uchastkaga bo'lingan orol hududi kadastr ma'lumotlari bazasiga kiritilgan. Umumiy maydoni 118341 kvadrat metr yoki salkam 12 gektarni tashkil etadi. Orolda bir necha uy joylashgan. Katta yer maydoniga ega eng yirik saroy sobiq prezident Nursulton Nazarboyevga 2007-yilda sovg'a qilingan. Orolda tennis korti, vertolyot maydonchasi hamda xo'jalik binolari bor. Ammo sobiq prezident hozir u yerda yashayaptimi yo'qmi noma'lum. И в настоящее время нахожусь на заслуженном отдыхе в столице Казахстана и никуда не уезжал. Sobiq prezident yanvar voqealaridan so'ng jamoatchilik uning qayerdaligi bilan qiziqa boshlaganida shunday bayonot bilan chiqqan edi. Video va uning bayonoti 18-yanvarda e'lon qilingan. Oradan 2 kun o'tib, Nazarboyev biz sizlarga ko'rsatgan saroyni 17 yashar o'g'li Tavman Nursulton nomiga o'tkazib bergan. Prezident ishlari boshqarmasi oroldan 3 gektardan ortiq yerni ajratib olgan. Bu haqda Nursulton shahri yer munosabatlari boshqarmasi geoportali ma'lum qildi. Ajratilgan yer qarorgoh deb ataladi. Quruvchi tashkilot sifatida esa prezident ishlari boshqarmasi qayd etilgan. Boshqarma ozodlikning rasmiy so'roviga javoban sun'iy orolga hech bir tariqa aloqasi yo'qligini, u yerda uylar qurish uchun mablag' ajratmaganini bildirdi. Oroldagi Nazarboyevning o'g'liga tegishli uchastkadan boshqa barcha uchastkalar sobiq prezidentning ukasi Bolat Nazarboyev oilasining mulklari hisoblanadi. Yanvar voqealaridan so'ng Bolat Nazarboyev katta yer uchastkasini o'g'li Nurbol va qizi Qunduz nomiga rasmiylashtirgan. Когда я смотрю на город, я вижу голую степь на левом берегу. Ничего. Ничего нет. Yashil orol bunyod qilinganida unga yondosh uchastkada o'sha zahoti ulkan koshona qurilib, atrofi obod qilingan. 7 yil burungi rasmiy hujjatlarga ko'ra, mazkur hudud Qozog'iston prezidentining poytaxtdagi Nura qarorgohi deb atalgan, ya'ni u davlatga tegishli bo'lgan. Hozir ushbu qarorgoh ham Nazarboyev tasarrufida. Sobiq prezident saroyga ko'chmas mulklarni boshqarish direksiyasi orqali egalik qiladi. Mazkur shirkat Elboshi fondiga qarashli. Fondning ta'sischisi esa Nursulton Nazarboyevning o'zidir. Biroz kichikroq ikkinchi uy ham Elboshi fondiga qaraydi. Yonidagi 3 gektarlik uchastka va kulrang tomli uyning mulkdori sifatida Nazarboyevning ikkinchi o'g'li Bayken Nursulton uli nomi qayd etilgan. Ushbu mulk unga 2017-yilda hadya qilingan. Uchchala uy bitta devor bilan to'silgan. Hududda umumiy vertolyot maydonchasi mavjud. 2010-yilda bu yerda yana qurilish ishlari boshlandi.
bir-biriga tutashib ketgan ko'rkam kottejlardan iborat VIP shaharcha vujudga keldi. Kottejlar orasida sobiq prezidentning jiyani, hozirda hibsda saqlanayotgan Qayrat Sotiboldining koshonasi alohida ajralib turadi. Uning uchastkasi ham kichkina emas. 31691 kvadrat metr. Salomatsizlarmi? Biz sırttan gelip durduk. Asil Baxtiyarız olsun da durur mu? Au. Asil Baxtiyarızı Qayrat Sotiboldining ayeli. Alo, ne oldu o kişi? O kişi üyde emes pe? Jarayt, rahmet. Ushbu obyekt o'tgan yildan beri Qayrat Sotiboldining 18 yoshli o'g'li Ismoilning nomida. Roparadagi uy esa Ismoilning buvisi, ya'ni Qayrat Sotiboldining onasi Svetlana Nazarboyeva nomiga qayd etilgan. Ko'rib turganingiz devorning u yog'ida 30251 kvadrat metrli hudud bor. Bu yer davlatdan ijaraga olingan. Yakka qavatli kattakon uyni 2020-yilda qurganlar. Mana bu kichik Berk ko'chada 3 ta uy joylashgan. Avvalroq xabar qilganimizdek, ulardan 2 tasi Qayrat Sotiboldining o'g'li va onasiga tegishli. 3-uncisi esa Nursulton Nazarboyevning kenja qizi Aliya Nazarboyeva va uning eri Dimash Dosanovga qaraydi. 22324 kvadrat metrli maydonda 2 ta kottej qad rostlagan. Sun'iy yo'ldoshdan olingan tasvirlarga qaraganda qurilish 5 yil muqaddam bitgan. Assalomu alaykum, salomatsizlar. Biz Aliya Nursulton qiz o'sinda turamiz, so'ng so'raydi kibek. Jo, unda axborot bera olmaymiz. Ayta olmaymiz. Mana kamerani o'qisangiz. Ayta olmaysizlar. Hozirda biz Yashil Orolning narigi tomonida, Yesil daryosining o'ng sohilidamiz. Ushbu hudud poytaxtning Olmaota tumaniga qarashli. Bu yerda ham kattakon saroy joylashgan. Ko'rib turganingizdek, eski chorbog'lar o'rnida 3-chi saroyni qurishmoqda. Mana shu uy saroy va qariyb 20 gektar yer sobiq prezidentning o'rtancha kuyovi Timur Kulibayevga tegishli. U mulkka Kipros shirkati orqali egalik qiladi. Orol tevaragidagi deyarli butun hudud Nazarboyevlar oilasining mulkiga aylangan. Ularning VIP qo'shnilari orasida ko'p yillar bosh prokuror bo'lib ishlagan Rashid Tusubbekov, qamoq jazosini o'tab chiqqan sobiq bosh vazir Serik Ahmetov hamda xalq orasida qo'g'irchoq deb nomi chiqqan sobiq prezidentlikka nomzod Abilg'ozi Qusayinovlar bor. Mulklarning bir qismi ularning xotinlari va bolalari nomiga rasmiylashtirilgan. 2015-yilda poytaxt akimati Orolni Nazarboyevning boshqa qarorgohlari bilan bog'lovchi maxsus yo'l loyihasini ishlab chiqqan edi. Nura qarorgohidan Aray qarorgohiga eltuvchi yo'l deb nomlangan ushbu loyiha baribir amalga oshirilmay qoldi. Shunday bo'lsa-da, hujjatlarda ikkinchi qarorgoh koordinatlari ko'rsatilgan. U Nazarboyevga tegishli chorbog' bo'lib, Nursulton Qaraganda trassasi yoqasidagi 149 gektarlik uchastkani o'z ichiga oladi. Bu yerlar ilgari davlat tasarrufida edi. Hozir esa xususiylashtirilib, kadastr xizmati bazasidan yashirilgan. Hududdagi ikkinchi bino hanuz bazada turibdi. Uning egasi Bayken Nursulton o'g'li. Qarorgoh yonidagi golf klubga Nazarboyevning o'rtancha kuyovi Kulibayev Kipros shirkati orqali egalik qiladi. Bizning azamatlar bay bo'luvni o'rganish kerak. Hech odamga baylik ta mansab ta бақытта келген жоқ. Дүниедегі барлық философтар менен кемеңгерлердің айтқан сөзі. Шундай қылып, Нұрсұлтан Назарбаев ва оның яқын қарындашлары пойтақта онлап шахана үйлер ва жамы 200 гектарлық жер участкаларға сахип болып алышкан. Бірінші президент тоғрысындағы қанун істефосыдан соң оңға қызмет квартирасы ва чорбоқ берілішін назарда тұтады. Biroq davlat mulkining bir qismi sobiq prezident oilasiga u prezident lavozimini tark etishidan oldin berilgan. Ben gezemem.
İle Alatav Milli Bog'iga tutash Uşqonir yaylovi bu yerdan taxminan 16 chaqirim narida joylashgan. Bu esa Nazarboyev tug'ilgan Shamalg'an qishlog'idir. Uşqonirga yo'l bir paytlar Aljan ana deb atalgan ko'chadan boshlanadi. Aljan sobiq prezidentning onasining ismi. Bu yerda yo'lning ikkala tarafida Bolat Nazarboyev va Anipa Nazarboyevalarning koshonalari qad rostlab turadi. Qo'riqchining aytishicha ular yanvardan beri bu yerda yashashmayapti. Biz ham bu yerda to'xtamay Uşqonirga ko'tarilamiz. Tabiat go'zal. Ajoyib manzaralar. Yo'l tep-tekis. Uşqonirdagi qarorgohga gaz quvuri, elektr simi tortilgan. Tamaddunning barcha ne'matlari muhayyo. Biroq ushbu yo'ldan chiqib keluvchilar shlagbaum degan boshqa to'siqqa uchraydilar. Hudud xususiy mulk hisoblanadi. Шлагбаумнан өткізбегеннен кейін айналып келіп атпен шығуға тура келді. Бізді шлагбаумдан өткізішмеді. Артқа қайтып, жоғарыға ат билан шығышымызға тура келді. Қазір Ушқонирға елтуші дара бойлап жоғарылаймыз. Бірнеше сағат жол жүрішіміз керек. Қарарғаққа жақын бара аламызмы, жоқмы? Қазірше бір нима деш қиын. Nihoyat qarorgohga yetib bordik. Bir qavatli, ammo haybatli uy hovlisida oq o'tov tikilgan. Shunaqasini biz Qayrat Sotiboldining Olmaotadagi uyi hovlisida ham ko'rgan edik. Bu yerda bir emas, ikkita vertolyot maydonchasi bor ekan. Uyning yon boshidagi bir parcha yerga ekin ekilgani ko'rinib turibdi. Saroydan oldin qurilgan imorat o'tgan yilga qadar Google xaritasida madrasa deb ko'rsatilgan ekan. Yana bir obyekt qurilishi hali bitmagan. U qarorgoh qarshisida joylashgan. Hozircha binoning temir qovurg'alari bor xolos. Tevarak atrof kameralar bilan kuzatiladi. Hovlida odam qorasi ko'rinmaydi. Darvozalar berk. Saroy va boshqa uychalar alohida, vertolyot maydonchasi va avtoturargoh alohida temir devorlar bilan o'ralgan. Uydan 4 kilometr narida kichikroq ko'l bor. Uning sohili plyaj sifatida dam olishga moslab jihozlangan. Tavdagi rezidensiyaning aynolasini shovib chiqdik. Biz bayqagan narsalar o'sular, endi biz tog'dagi qarorgohning tevarak atrofini o'rgandik. Endi saroy joylashgan mazkur hudud hamda ushbu minglab gektar yerlar qanday qilib Nazarboyevlar oilasi, jumladan Qayrat sotib oldi, uning xotini Asel Baxtiyor qizi va Bolat Nazarboyevlar qo'liga o'tgani haqida hikoya qilamiz. Nazarboyevga qalay tiyesli ekanini bayonlab berayik. Hukumat fuqarolar uchun davlat korporatsiyasi ma'lumotlariga ko'ra, Qayrat Sotiboldi saroy joylashgan 2 uchastka hamda tevaragi o'ralgan yana bir uchastkaning sohibi sanaladi. Qarorgoh qurib bitkazilganidan so'ng u hadiya tariqasida unga mulk qilib berilgan. Xaritada ilgari madrasa deb qayd etilgan bino esa uning turmush o'rtog'i Asel Baxtiyor qiziga tegishli. Qurilish bo'layotgan yer uchastkasi Step Agro Mit shirkatiga qaraydi. Shirkatga esa Bolat Nazarboyev Prime Capital RY Karasay va Prime Capital Holding nomli boshqa shirkatlar orqali egalik qiladi. Qolaversa, Bolat Nazarboyevning Breeding Company, Qaz Agro Center, Step Agro Meat nomiga rasmiylashtirilgan boshqa yirik yer uchastkalari ham bor. Qavm qarindoshlarining Uşqonirdagi yerlari umumiy maydoni kamida 9147 gektarni tashkil etadi. Bundan tashqari, ular tomonidan qariyb 1500 gektar yer vaqtincha foydalanuvga olingan. Rasmiy hujjatlarda yer uchastkalaridan biri bepul foydalanishga berilgani ko'rsatilgan. Korrupsiyaga qarshi kurash agentligi Qayrat Sotiboldining o'ziga tegishli ko'chmas mulklarga nisbatan egalik huquqini cheklab qo'ydi. Ayni cheklovlar Bolat Nazarboyevga oid mol-mulklarga nisbatan ham tatbiq etilgan. Agentlik Bolat Nazarboyevga qarshi qo'zg'atilgan ish va uning Sotibolda ishiga qanchalik aloqadorligi haqidagi rasmiy so'rovimizga tayinli javob bermadi. Государство всё делало для того, чтобы такие люди вообще появились у нас, их не было у нас. Состоятельные люди. Біз бұл зерттеуді жасағанда Нұрсұлтан Назарбаевтың кеңсесіне, Болат Назарбаевтың қорына, Астанадағы мемлекет... Азатлық сүріштіру өткізер екен Нұрсұлтан Назарбаев офисіге. Болат Назарбаев фондыға рәсми сұраулар юбарып, пайтақтағы давлат қарарғақлары ва башқа қарарғақлар,
Shuningdek, Ushqonir atrofidagi hududlar qanday qilib ularning mulkiga aylanganini aniqlashga urindi. Bizga rasman javob qaytarishdi. Biroq xatlarda bizning aniq savollarimizga javob yo'q edi.